sevgi jon uzilayotganda o'lmaslik uchun duo qilish demakdir. Duo ijobat bo'lsa majruh bo'lasan. Ijobat bo'lmasa jazoing shu bo'ladi. Ammo ishq azobida o'lish hammasidan og'ir. Shuma sevgi. Yana xayol surib qoldimi bu? Umu. Ha? Mashinani qanday o'g'irlaymiz, og'ayni? Yo'lning o'rtasida turib olganmiz axir. Bo'la qolinglar, hamma bizga qarayapti. Samet, xotirjam bo'l, og'ayni. Hammasi tayyor. Oxirgi 100 yillikdagi foydalanilgan uslubni qo'llaymiz. Aynan shu yil. Hozirning o'zida. Yo, toba. Umu, ikkingiz ishni pishitib menga aytmayapsizlarmi? Nega aytmayapsizlar? Birodar, chunki aytsak qo'rqarding. Nimadan? Afshar film taqdim etadi. Voy, uzr so'rayman. Atayin qilmadim. Birdaniga yo'limdan chiqib qoldi. Uzr so'rayman. Qanday bo'lganini sezmay qoldim. Zarbaning ovozini o'zim eshitdim, qattiq urildi. Juda yomon urildi o'zi ham. Qochinglar, havo kerak unga. Ey xudo. Qayerdan singan bo'lishi mumkin? Hech kim tegmasin. Bechora oilasini yagona boquvchisi edi. Nogiron bo'lib qolsa-ya, tez yordam. Hammasini bo'ynimga olaman. Kasalxona xarajatlarini ham o'zim to'layman. Oyna. Oyna. Hozir ana yerdagi kasalxonaga olib boramiz. Voy, oyog'im. Oyna, yura olasanmi? Menimcha oyog'im qayrildi, lekin bir amallayman. Mana buni olinglar. Tezroq eng yaqin kasalxonaga boringlar. Yo'lda ehtiyot bo'linglar, xo'pmi? Ehtiyot bo'linglar. Opajon, siz ham suv ichib oling. Yuzingizni yuvishni ham unutmang. Xo'p, rahmat. Juda qo'rqib ketdim. Uzr, dugonajon. Chekin, nimalar qilyapsan, azizam? Otakamni yording. O'qishni muddatidan bir yil oldin bitirib kelsam-u, ammo hech kimda ish yo'q. Kutib olishga ham chiqish, madaringga ta'tilga ketishyapti. Kech bo'lmasa bir kishi kelsa bo'ladi-yu. Yo'q. Ta'til mendan ko'ra muhimroq. Men keldim-ku, ammo meni oilang hisoblamaysan-da. Hammayli go'zalim. Shunday bo'lishi mumkinmi, Figen? Men uydagilarni aytyapman-da. Ahamiyat berma, ta'tildan qaytishganida sen ham kutib olishga chiqmaysan. Hisob teng bo'ladi. Qani beylar, uyda ko'rishamiz. Oxirgi borgan pahlava oladi. Ay, bo'la qol, politsiyaga xabar ber. Surpriz! Ishongim kelmaydi.
Hoş, kimni kızı şunday bitiruvchi? Qizimdek qiz bormi? Jonim qizim, qizalog'im meni. Bularni hammasini dadang tashkillashtirdi. Oyjon. Dadajon, ishongim kelmaydi. Ketdik deganingizlarga men ham ketgansizlar. Uf, lekin chindan ham kutmagandim buni. Qizalog'im. Bu jonim. Kela qol. Qo'yil efigim. Buruchini chiqarib ham qo'ymaysan. O'zimcha hammadan arazlagandim. Men o'z vazifamni bajardim. O'qishingni muddatidan avval bitirding. Ertaga hammamiz birgalikda Rimga ta'tilga jo'naymiz. Lekin oyjonim demaydi-ya. Oy, oyjonim. Opa, balki nutq so'zlarsiz. Galib, juda charchaganman qizim. Biz uchun. Do'stlar, jimlik saqlang. Opam nutq so'zlaydi. Hammangizga kelganingiz uchun rahmat aytmoqchiman. Avvalo nima bo'ldi? Qizim. Gulim nima bo'ldi? Xo'sh. Kechirasiz aloqa. Men o'g'irlik qila olmayman. Oyog'imda nuqson bor. Qocha olmayapman, og'a. Xo'sh. Xo'p desangiz, o'z ishimga qaytsam degandim. Men uchun shunisi ma'qulmi degandim. Qayt. Quyoshga qaragan gullarni yaxshi ko'raman. Do'stimizning lavozimi oshdi. Iltimos, uni uyiga tashlab qo'yinglar. Yo'q, yo'q, avora bo'lmanglar. Uyim juda yaqin, o'zim yetib olaman. Butunlay emas, yarim yo'lgacha. Oyog'im sindi. Oy, oyog'im, oyog'im. Qolganlarning salomatligida muammo yo'qmi? Barakalla. Ajoyib ish. Eng zamonaviylari bu og'a deyarli haydalmagan yap-yangi. Kechirasiz usta. Siz istagandek katta bosqinchilik qildik. Endi esa oilalarimizning manzilini aytishingizni kutyapmiz. Umutim. Sen chindan ham meni umutimmisan? Rahmat og'a. Sizlardan juda katta ishlar kutaman, bolalar. Bor yo'g'i 3ta mashina ya. Bu menga yetmaydi. Bundan da katta bosqinchiliklar qilishingizni istayman. Ana o'shandagina ota-onangizning kimligini bilishingiz mumkin bo'ladi. Og'a, yana nima qilaylik? Biz bu mashinalarning hammasini sizlarni ko'chadan topganman, Umut. Bir-ma-bir yedirdim, ichirdim, katta qildim, o'stirib odam qildim, ish o'rgatdim, hayotga tayyorladim sizlarni. Inkor qilmayman. Soyangiz ostida salqinlandim ham. Ammo bolalar, bu daraxtlarning mevasini yemayman mendi. Haqqim yo'qmi, ha? Kechirasiz og'a. Bizning bu hayotdagi yagona maqsadimiz oilalarimizni topish. Men sizning xizmatingizdaman, nima desangiz shuni qilaman. Lekin biror narsa deng, og'a. Ismlarnimi, manzillarnimi ayting endi. Bu Jazoir bo'ligula. Buni qatldan avval mahbuslarning ko'ksiga qistirib qo'yishar ekan.
boshqa mahbuslardan ajralib turishlari uchun. Aslida bu gul saratonga qarshi birinchi raqamli shifobaxsh giyoh. Istasang, bu gulni ko'ksinga taqasan, istasang, qaynatib suvini ichasan. O'zing tanlashing mumkin. Hozir Fiti telefoningizga bir manzilni yozib beradi. Katta o'lja haqida o'ylayotganda bekor turmanglar. Kirib chiqinglar. Salom, orta qolgani rost bo'lsin. Sog' bo'ling. Gulimga nima bo'lgan ekan? Fevzi bey, sizni 5 daqiqaga mumkinmi? Mayli. Hozir kelaman. Qanday aytishni ham bilmayman, ammo qizingizda o'tkir jigar yetishmovchiligi aniqlandi. Fevzi bey. Ochig'ini aytaman, zudlik bilan jigar transplantatsiyasi amaliyotini o'tkazish kerak. Buni qisqa muddat ichida amalga oshirmasak, qizingizdan ayrilib qolishingiz mumkin. Keshan, siz bergan manzil shu yer. Agentlikdan olgan ma'lumotlarimga qaraganda, ertaga tongda ta'tilga ketishar ekan, barcha lashkar qimmatbaho buyumlarni o'marishimiz kerak. Oldi tarafda 3 ta kuzatuv kamerasi bor ekan. Bularni yaxshi tushunaman, hal qilamiz. Orqa chiqish ochiq. Lekin u yerdan chiqsak, qo'shnilar sezib qolishadi. Yaxshi oddiy odamlardek oldi tomondan kira qolamiz. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. To'g'ri kelgan matohlardan olaverish shart emas. Shovqin ko'tariladi. Ha. Lekin keshan sizga 3 ta mashina yetmadi. Keshansiz hamma narsani bizga tashlaydi. Kamiga uni deb boshimizni katta-katta muammolarga tiqyapmiz. Ota onani jigari o'z farzandiga qanaqasiga tushmasligi mumkin, tushunmadim. Vaziyat og'ir. Qarindosh urug'lardan birortasiniki ham to'g'ri kelmasa. Nima qilamiz endi? Jimgina navbat kutamizmi? Kutmaymiz. Doktor vaqtimiz kam dedi, kutolmaymiz. Internetga e'lon beramiz. Ko'ngilli donor topilsa 1 million lira beramiz. Qanaqasiga shunday qilish mumkin? Mumkin emas. Jazosi bor, ammo menga farqi yo'q. Doktor vaqt kam deyapti dedim. Qo'l qo'yishtirib o'tira olmayman. O'layotgan ekanman, oyi. Oyijon. Qizim. Go'zalim. Menga qara, sen aslo qo'rqma, xo'pmi? Biz yoningda ekanmiz, senga hech narsa bo'lmaydi. Sog'ayib ketasan, albatta. Qo'rqma, xo'pmi? Lekin qo'rqayapman, oyi. Juda ham qo'rqib ketyapman. Endigina o'qishni bitirdim. Yangi hayotimni qanday boshlash haqida o'ylashni boshlaganimda endi o'lim haqida o'ylayman. Yo'q. Yo'q. Umidsizlikka tushma. Biz seni tashlab qo'ymaymiz. Sen ham bizni tashlab ketmaysan. Aslo tashlab ketma. Aslo. Aslo. Tashlab ketma bizni, qizaloqim. Aslo. Bo'lishni xohlamayman, oyi. Shegi, do'stim, choylar qani? Kelyapman, og'ayni. Ha, bo'la qoldi. Bor. Qo'llaring dard ko'rmasin. Rahmat. O'zi ham rosa qaynadi-da. Umid? Bu mashina ishida rosa pul aylanar ekan. Biz-chi, xarobalikdamiz.
Nega o'zimiz uchun ham mashina o'g'irlamaymiz? Oyna, bu keshansizning yonida quyon edi. Bu yerda esa ilonga aylanyapti ya. Yo tavba, birodar. O'zi asl maqsadimiz shu harom ishlardan tezroq qutulishku. Tezroq oilalarimiz qayerdaligini bilaylik, ularni topaylik. Keyin shundoq ham muammo qolmaydi. Umid. Necha yillardan beri oilalarimizni topamiz deysan. Biz axir bolalikdan beri birgamiz-ku. Aslida biz bir oilamiz, super oilamiz. Ha? Yo tavba. Shegi, og'ayna. Oila a'zolarimiz boshimizni silashganida shunday bo'larmidik seningcha? Ota-onaning qo'llarini avval o'pib, keyin nega peshonaga surilishini bilasanmi? Chunki vijdon ularning qo'li orqali iymoniga ko'chadi. Shuning uchun ham biz ularni hech ko'rmasak ham, hamisha sog'inamiz. Bunaqa kitobiy gaplarni bas qilinglar, do'stlar. Ularni yig'ishtiray, keyin bemalol o'tiramiz. Shegi, menga qara. Oldi tarafdagi kuzatuv kameralarida aniq muammo chiqmaydimi ishqilib? Umid. Kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi, o'z og'ayni? Buni menga ko'rarkamizda. Sen aytganday bo'lsin. Aytgancha, birodarlar, ana u ikkita o'qimishli, ikki so'r bor edi-ku. Biz ularni qalloblar derdik. Ha, esladim. Bir uyni o'marishga kirishgan ekan, naqd o'g'irlik ustida qo'lga tushibdi. Uy egasi kirib, chiroqni shunday yoqib qarasa, yuzma-yuz turishganmish. Og'ayni, ular hibsda emas, qutulib qolishgan ekan-ku. Ular ustas faranglar u. Uy egasiga qarab, biz o'g'ri bosinchi emasmiz, sug'urta agentligidanmiz. Uyingizdagi xavfsizlikni tekshirib ko'rish uchun ichkariga kirgandik. Marhamat, bu bizning kartamiz. Ertaga sizlarni agentlikda kutamiz deyishgan, qochib qolishgan. Oho! Og'ayni, ularni bekorga qallob deyishmaydi-da. Suvdan quruq chiqishganini qara. Aytib qo'ya, ertangdan biz ham qo'lga tushib qolgudek bo'lsak, hamdardlik bildirish uchun keldik deymiz. Nega endi? Axir ularni o'maramiz-ku. Dedim. E'lonni haligacha hech kim ko'rmabdi. Fevzi, nega e'longa uy manzilimizni yozdingiz? Telefon raqamini o'zi yetmasmidi? Qayerdan bilay? O'sha kunga vahim men bilan hammasini yozib tashladim. Menga bering, o'zim to'g'rilayman. Bu ishlarni menga qo'yib bering. Yana juda vahima qilib yuboryapsiz, biroz tinchlaning. Shegi. Kuzatuv kameralari. Taqinchoqlarni hammasini to'plab 10 daqiqadayoq chiqishimiz kerak. Dada. Nima bo'ldi qizim? Dada, qaytishimiz kerak, taqinchog'im yo'q. Sen kimsan? Ah.
Haligi sug'urta uchun kelgandik. Bo'la qolinglar. Hamdardlik bildirish uchun keldik. Hazillashgandim, hoy. Hamdardlik dedimi? Ha, ya, sizlar organ uchun keldinglar, a? Shunaqami? Ha, afandim, organ uchun keldik. Xo'p, lekin uyga qanday kirdinglar? Eshik nimadir qistirilgan ekan, shunda taqillatuvli ochilib ketdi. Biz ham kiraveribmiz. Eh, oyjona. E'loningizga uy manzilini yozsangiz, o'g'ri yo bosqichlar ham kelishadi. Haligi, uzr, sizlarni o'g'ri demoqchi emas edim albatta. Xudo asrasin. Ha, mayli, vaziyatimizdan xabaringiz bor. Biz juda shoshyapmiz. Kimni jigari qizimizga to'g'ri kelsa, o'shanga 1 million lira beraman. 100 mingni hozir beraman, qolganini esa operatsiyadan keyin beraman. Ismim Fevzi Ondar. Menga ishonishingiz mumkin. Kerak bo'lsa, miyamni yarimini ham olishingiz mumkin. 500 ga berib yuboraman, top-tozagina. Hech ham ishlatilmagan aqlni. Hammayli, ha, biz organ uchun keldik, berish uchun. Unda hoziroq kasalxonaga qon topshirish uchun boramiz. Hozirmi? Ha, hoziroq, chunki juda shoshayapmiz. Yura qolinglar, tezroq boraylik. Hozir bo'lsa, mayli. Ajoyib xabarlar bor. Tahlil natijalari chiqdi. Xo'sh, to'g'ri keladigani bormikan? Ha, yigitlardan biriniki to'g'ri kelar ekan. Qaysi biri? Sametbek, qaysi biringiz? Menman. Menikimi? Men. Shuma, shunaki mos keldim. Sametbek, sizning jigaringiz ham yaxshi emas. Ehtiyot bo'lishingiz kerak. Ichkilikni tashlang. Mos keladigani Umutniki. Umut Kaplan. Menman. Men Umut deyishadi. Meniki to'g'ri keldimi? Ha, sizniki mos. Sizga yaxshi parvarish kerak. Operatsiya 3 haftadan keyin bo'ladi. Aytgancha, Fevzi bey, siz bilan operatsiya tafsilotlarini gaplashib olishimiz kerak. Albatta. Rahmat sizga. Tabriklayman. Bolalar, sizlarga katta rahmat. Kam bo'lmaydi. Alloh sizlarga rahmat. Qizimni hayotini saqlab qolyapsan. O'zingdan bir parcha beryapsan axir. Nima deyishimni ham bilolmayapman. Juda minnatdorman. Qo'ysangiz-chi, kichkinaligimda ko'richagimni ham oldirgan edim. Shunday bo'lishini bilganimda oldirmagan bo'lardim. Tushunmadim. Nima dedi? Men ham tushunmadim. Rahmat. Yuz ming lirani qanday olsak bo'ladi? İstasang chek yozib beraman, istasang hisobingga o'tkazib beraman. Chek yozib bera qoling. Qo'limizda pul turgani ma'qul. Albatta, albatta. Marhamat, yuringlar. Zo'r bo'ldi. Oson qutuldik. Hoy. Obba. Jinni bo'lganmisan, bu nima qilganing? Og'a uzr, do'stim hazillashgandi. Aybga buyurmang. Ming bor uzr. Hoy, nima qilyapsan? Sal qolsa janjallashardi axir. Ana kuni sen ham meni mashinaning tagiga tashlaganding. Pul topdik, endi hisob teng bo'ldi. Bir tentaksan. Yigit betayin. Takka saltay. Shunchaki hazillashdi shekilli, oyijon. Hoy, bas qilsin-chi. Yo, tavba. Do'stlar, shuncha pul bor, samolyotga chiqsak bo'lardi. Hech ham uchib ko'rmaganmiz, bahonada uchib ko'rardik-a. Shegina qaranglar, allaqachon uchyapti. Umut, og'ayna, balki 5 yulduzli mehmonxonaga borarmiz. Saunaga ham kirardik, massaj ham olardik, nima deysan? Hayot parasti, saunaga kirarmish. Massaj olaman deydi. Umut, tinchlikmi? Massaj deb o'ylanib qolding.
Aslida bu pul bilan hammamiz qutulishimiz mumkin. Qanaqasiga? Bu qo'limda ko'rayotganingiz 80 ming lirani keshan sizga garov sifatida bersam, qolganini operatsiyadan keyin. Aynan mana shu katta o'ljamiz. Ajramasang-chi, bu pul bilan shundoq ham oilangni topasan. Nega endi shuncha pulni keshan sizga berar ekan? Qayerdan topasan, do'stim? Izladik-ku axir, topa olmadik, yo'q. Oilamiz qayerdaligini keshansiz biladi xolos. Yo tovba. Bu pulni keshansizga bermayman, lekin vaqtdan yutaman. Keshansizga shunday tuzoq qo'yamanki, manman degan ustas farang ham qalbak pulni ajrata olmaydi. Nimalar deyapsan? Ishontira olmaymiz u ablaqni. Keshansiz sezib qolsa nima bo'lishini bilasanmi? Xudo asrasin. Birodarlar, bu reja o'limimizga sabab bo'lmasin tag'in. Yashashimiz uchun sabab bo'ladi. Reja juda ham oddiy. 80 mingni keshansizga berib, ishonchiga kiraman. Qolganini esa operatsiyadan keyin beraman deyman. Bu orada esa operatsiyagacha Susam tog'idan qalbaki pullar yasatamiz. Umut, pulni berib qutulish turganda nega bunday tavakkal qilamiz? Bu ahmoqlik, ukajon. Tavakkal emas. Faqatgina pul emas, xuddi shu banknotlarni ham chiqaramiz. Shunda juda ham ishonchli bo'ladi. Keshansiz soxta pullarni olib, oila a'zolarimizning manzilini berganidan keyin biz qush bo'lamiz u, lekin uchmaymiz. U bizni havoda izlayotganida biz yerda, yangi hayotimizda, oila a'zolarimizning bag'rida bo'lamiz. Qolgan 900 ming lira bilan esa yap yangi hayot quramiz. Shundoq ham pulni olsam ham jigarimni bermayman. Balki oilamni topsam, ularga kerak bo'lib qolar. Kel. Bo'la qolsang-chi. Mayli, yaxshilikka bo'lsin. Qutulishimiz muborak bo'lsin. Demak, yana 900 keladi, shundaymi? Shu pulga qo'shimcha ravishda, agar kelisha olsak, oilalarimizning qayerdaligini aytsangiz. Bu xamir uchidan patir og'a, vitaminga boy, o'zingiz aytganingizdek. Agar bo'lmaydi desangiz, mayli, keshansiz og'a. Yanada ko'p mehnat qilib pul toparmiz. Chindan ham oilangizni topishni xohlaysizlarmi? Meni otalik qilishim sizlarga yetmayaptimi? Mehringiz qalbimizning eng ichida bir umrga muhrlangan. Seni minnatdorligingni ham, hurmatingni ham boshqacha yoqtiraman-da, Umid. Barakalla. Juda to'g'ri yo'ldasan. Sen qolgan pulni menga olib kel. Men roziman. Qizga jigaringni bir parchasini berasanmi? Juda savobli ish. Lekin senga beradigan pullaringda biror kamchilik chiqadigan bo'lsa, men jigaringdan bir parcha emas, butunicha sug'urib olaman, Umid. Tekshiruv kunlarini ham belgilatdim. Hammasi tayyor. Juda yaxshi. Balki Umidni kechki ovqatga taklif qilarmiz. Nima deysizlar? Bilmadim. U yigit o'zini asray olarmikan? Olgan puliga kayf safo qilib yurmasin tag'in. Axir uni ogohlantirdik-ku. Ichkilik ichma, o'z vaqtida ovqatlanib yur dedik. Bu yigit betayin, betayin. Muborak oylar qaysi deb so'rasang, bir donasini ham bilmaydi. Bezora. Yonidagi sherigini ham jigari chirib bo'lganmish. Bu ham o'shalardan biri. Yo topa, Fevzi, balki bunday qilarmiz. Nima deysan? Keshansiz sezib qoldi deb qo'rquvdan aqldan ozay dedim. Xotirjam bo'l, do'stim, hal qildik. Quloq sol. Mana u pulni olib, Sam tog'iga qalbaki pul uchun buyurtma ber. Yaxshi.
Voy, kızning otasi qo'ng'iroq qilyapti. Javob ber. Nima? Shu yerda yashayman. Haliga operatsiya kunigacha mehmonimiz bo'lsang degandek, senga xona ajratardik. Shu yerda yaxshilab davolarding. Ing uchun ham yaxshi. Ha. Tushundim. Operatsiyagacha meni oltin qafasda tutib, jigarimga g'amxo'rlik qilmoqchisizlar. Bo'yi yetgan qiz bor uyga kap-katta yigitni kiritish to'g'rimi? Yashim ona, unday demang. Xolam to'g'ri aytibdi. G'ibat ko'paymasin tag'in. Yaxshisi meni mehmonxonaga joylashtirasizlar. Yana nima? Balki alohida uy olib berarmiz. Unda sizlarga buyruq berayotgandek bo'lamanda. Umid, men ota sifatida kerakli choralarni ko'rmoqchiman. Qizimning ahvolini bilasan, operatsiyaga hech qancha qolmadi. Hammamiz uchun eng yaxshi yo'l shu nazarimda. Yaxshi. Yoqimli ishtaha. Bu qanaqa ovqat? Na tuzi bor, na ta'mi. Qizaloqim, doktorning tavsiyasi bilan parhez taom pishirtirgandim. Bir daqiqa. Shuncha yashil o't yesam, yaqinda chorvaga chiqarib qo'yasizlar meni. Hech bo'lmasa nom beringlar. Nochor umidga bir burda non deysharmidi? Parhezga sen ham amal qilishing kerak. Axir shunga kelishganmiz-ku. Xo'p, bunda muammo yo'q. Hech bo'lmasa to'g'rimizda o'tirgancha maza qilib go'sht yemanglar-da, uyat bo'ladi axir. Aslida u to'g'ri aytdi. Yaxshi. Bering oya. Ber o'g'lim. Obbo, oyi, hech bo'lmasa menikiga tegmang. Men hali katta bo'lishim kerak. Bo'pti, shirin, keyinroq katta bo'larsan. Opang haq. To'g'ri, hammamiz salat yeymiz. Shunaqami? Oh. Ha, ana. Hech narsa salatga yetmaydi. Osh bo'lsin. Kemaga tushganni joni bir. Bo'pti. Olinglar. Susamota, 3 haftada 900 lira yasab berasiz. 3 haftada 900 liraga ulgurmayman, nima? Bankim bormi meni? Ulgurasiz, ulgurasiz Susamtog'a. Iloj bo'lsa, undan ham ko'proq bo'lsa ham mayli. Shiga, bizga ortiqchasi nega kerak, ukajon, ha? Susamog'a, axir ishingizning ustasisiz-ku, ha? Shigaga ahamiyat bermang. Lekin iltimos qilaman, sifati yuqori bo'lsin. Bu hayot mamot masalasi og'a. Mayli, bir urinib ko'raman. Voy, Yashimona. Bu yerda nima qilyapsiz? Begona yigitga qizimning xonasiga yaqin xonani berdinglar. Uni kuzatishim kerak, ishkal chiqarmasin tag'in. Uyaltirmasangiz-chi, yigit bechorani qo'rqitib yuborasiz. U qizimga organ bermoqchi axir. Uf. Biror shohlik qilmaslik uchun ham shu yerda yotaman. Shh, uyat bo'ladi. Uyat. Oh.
Oy. Seni hem karnı açtı mı? Açtı. Mazali bupta. Aşbaz mısın değil mi? Akence kes benim ağzı. Kesmem. Sarmoyadorlik. Chegirmadagi narsalarni sotib olib, keyin esa sotaman. Olib sotarman degin. Tadbirkorlik deylik. Xitoyliklarda bir ibora bor, bilasanmi? Wotu chao chon sa no honi. Har inqiroz bir imkoniyat deganimi bu? Xitoy tili kurslariga borganimda o'rganganman-da. Osmonga shuncha qaragan bo'lsam ham biror marta yulduz uchmagan. Nima tilagan bo'larding? Avval yashashni so'ragan bo'lardim. Avvalgidek salomat bo'lishni. Yana bitta yulduz uchganida edi. Taqinchog'imni topilishini so'rardim. Uchinchi tilagim esa Xo'sh, uchinchi tilaging nima? O'lmaslikni tilaysanmi yoki taqinchog'ing topilishinimi? Nima taqinchog'ingda qandaydir karomat bormidi? Taqinchog'im men uchun juda ham qadrli edi. Rahmatli xolamdan esdalik. Oyimdan juda kichkina edi. Xolam ikkimiz opa-singildek edik. O'sha taqinchoq qisqa hayotida unga ko'p omadlar keltirgan edi. Taqmagan kuni avtohalokatga uchragandi. O'layotganida esa uni qo'limga tutqazgandi. Gülüm, kızım, kızalog'im, qayerdasan? Seni ko'rmayapman. Bujon, qo'lingizda temir ko'tarib olib nima qilyapsiz? Anavi yaramas yigit xonasida yo'q ekan. Quloq sol, vanna xonaga kirsang, eshikni mahkam qulflab ol. Tushundingmi? Xo'p, tushundim, tushundim. Ketdim. Ketdim ha? Yaramas dedim. Yaramas dedi-yu. Samet! Ha, bu yoqqa kel. Nima bo'ldi? Kela qol. Ukayni yangi ijod mahsuli. Tomga qoqqan miqlarimiz bo'shab qolayotgandi. Xo'sh, endi qara. Endi aslo bo'shab qolmaydi. Juda zukkosanda, qoyili. Zukkolikka zukkoman u. Oyna, oilamizni topsak, ularga nima deymiz? Nima deyish mumkin o'zi? Balki oilamizni izlab ko'rarmiz. Yana nima? Men izlamayman. Ko'chada katta bo'layotganimda izlashganmidi meni? Izlashmadi. Topsam ham ularni ko'rishni istamayman. Oyna, men uylanaman, o'z oilamni o'zim quraman. Noldan boshlayman. Uylanarmish. Sen axir o'g'lisan-ku, qanday uylanasan? Shegi, jinni bo'lganmisan? Uylanadigan qizimga o'g'riligimni aytarkanmanmi? Ha? Aytma, aytma.
qiliqlaringdan bilib qolishadi-ku shundoq ham. Xayrli tong, Xorma. Xayrli tong. Salomat bo'l. Gullarga rahmim keldi. Uy ichida bekorga qurib qolishyapti. Gullar yoqadimi? Ha, biroz. Senga qaysi biri yoqadi? Istanbul boychechagi. Istanbuldan topib bo'lmasmish. Yo'qol borayotgan o'simlik ekan. Bir marta ko'rganman. Qayta ko'ramanmi yo'qmi bilmayman. Bilasanmi? Yo'qotib qo'ygan taqinchog'im İstanbul boychechagining shaklida edi. İstanbul boychechagi chiroyli. Shunaqa. Topish juda ham qiyin. Ba'zi go'zalliklar shunaqa bo'ladi. Kam uchragani bilan atrofni go'zallashtirib yuboradi. Ko'pchilik shunchaki qaraydi-yu, go'zalligini sezmay o'tib ketadi. Ba'zilar esa bir qarashda ko'z uzolmay qoladi. Gullarni yaxshi tushunadigan o'xshaysan. Bir telbaning sharofati bilan o'rganishga majbur bo'lganmanda. Kasbing gulchilikmi? Yo'q, aslida boshqaruv sohasida o'qiganman. Rasm chizishga ham qiziqaman, lekin oxirgi vaqtlarda bu ham ko'nglimga sig'may qoldi. Rahmat. Opa, bo'la qoling. Kasalxonaga ko'rib ketyapmiz. Yaxshi, ketyapman. Umid, biz soat 7-8 larda qaytamiz. Iltimos qilaman, kelgunimizcha har xil narsalar yema. Muzlatgich to'la faqat foydali mahsulotlar bor, xolos, kelinoy. Ya'ni, agar adashib jo'mrakdan suv ichadigan bo'lsam ham, qasam ichaman, umrim uzayadi. Ha, mayli, ketdik. Abba. Alo. Samet nima qilyapsan? Bo'pti, Shegini ham olgin u bu yerga kelinglar. Yonyapti, yonyapti. Shegi. Bu nima og'ayni? Birovni uyini to'zg'itib tashlaganingni qara. Bu qanaqasi? Hamma narsa bor ekan, mangalni qara. U hatto mendan ham boy. Maza qilib ovqat pishirasan. Samet. Bu nima? Ichkilik bo'lmaydi degandim. Raqlarning shishasini bo'shatib qo'yibsan-ku, og'ayni? Salomatligimga diqqat qilishim kerak. Jigaringni bermoqchi emasding-ku, axir. Jigarimni bermayman, ammo jigarim hali o'zimga ham kerak. Buning hidi ketmaydi, shishalarni yo'qot, bo'la qol. Qo'ysang-chi. Buni o'zim boplayman. Hozir shunday o't yoqamanki, na go'shtning va na raqining hidi qoladi. Bas qil, birodar, o'yinni buzmasang-chi. Yo'q, ichmayman. Ichmayman. Tomog'imdan bo'xsanglar ham aslo ichmayman. Ichkilikni og'zimga ham olmayman. Aslo. Bu yerga kel, og'ayni. Mana shunday. Mana, bo'la qol. Hech bo'lmasa bir shisha bersang-chi. Hay yaramaslar. Alloh jazoilarni bermasin. Ko'pchiliklar tayyor, do'stlar, likopcha kerak. Bog'imizga nima bo'ldi? Kim bunday qilibdi? Bu qanaqasi bo'ldi? Ana bu yerga nima bo'ldi? Bog'imni ne ko'yga solishdi? Ey xudoyim. Voy. Bu nima?
Nega kovlashdi ekan? Oy! Otakam yorildi-ku. Bu yana nima? Fevzi, vanna xonani qarang. Bu qanaqasi? Uf! Uf! Balki Umidni doktorga olib borarmiz. Yaxshiman, yaxshiman rais, muammo yo'q. Og'zimdan tuproq chiqdi. Hammamiz tuproqdan paydo bo'lganmiz-ku. Biroq yutsam nima bo'pti? Umid og'a tabiiy ravishda oziqlanibdi. Afarin. O'g'lim, teri rangidagi krem kimda bor? Yuzimga surmoqchi edim. Shoshma, shoshma. Krem bizga yordam bermaydi. Ishongim kelmaydi. Aslida biz ichsak ko'zimizdan ketmasdik. Menimcha mangal tutuni juda o'tkir bo'lgani uchun zaharlandik shekilli. Har holda. Ha, shunaqa. Unday bo'lsa biz keta qolaylik. Hammangizga rahmat. Xayrli tun. Shu o'zimni poyabzalimmi? Sen eng avvalo yosh qizning hayotini xatarga qo'yganingni tushunyapsanmi? Xo'sh. İşangim gelme yaptı. Men kechagi ishlar uchun uzr so'rayman, gulum. Oldingda juda xijolatdiman. Senga buning aloqasi yo'q. Men ko'pchilik orasida ahvolim haqida unutib qo'yaman. Yolg'iz o'zim qolganimda esa xastaligim yodimga tushadi. Yomon narsalarni o'ylama unda. Hammada ham qiyinchiliklar uchrashi mumkin. Ammo seni orqangda qal'a kabi oilang bor. Buni aslo unutma. Hech narsadan qo'rqma. Gulum, biroz tabassum qil.
Seni ham mendek qorni ochmi? Sendvich. Qaysi? Qizim, shu yerdamisan? Ana bu betayin xonasida yo'q ekan. Bu yerda ham emas bu jon. Mayli, baribir kutaman, poylayman. Xayrli tun, qizalog'im. Qanday chiqaman endi? Nima qilaman? Qo'y sen-chi. Men bilan yur. Kechagina balandlikdan yiqilgan edim. Hozir yana balandlikda o'tiribman. Juda chiroyli joyga taklif qilibsan. So'z berman, senga ham shunday go'zallikni ko'rsataman. Hozir xayolimga bir hikoya kelib qoldi. Qadim zamonlarda bir yigit sevgan qizini tashlab urushga ketibdi. Sevgilisi uni unutmasligi uchun yulduzlar orqali xabar berib turishini aytibdi. U qizga agar bir yulduz uchsa men qaytayotgan bo'laman. Yoningga uchayotgan bo'laman debdi. Qizim har kuni yulduzlarni tomosha qilar ekan. Kunlar o'tibdi. Haftalar, oy u yillar. 3 yil deganda yigit qaytibdi. Ha, bunisi yaxshi. Sevgan qizidan yulduz uchganini ko'rdingmi deb so'rabdi. Qiz, "Ha, ko'rdim, kutdim" deb javob beribdi. So'ngra qiz qo'li bilan ayiq turkumini ko'rsatibdi. Qara, nima uchyapti debdi. Ayiq uchibdimi? Qizning aqli zaif ekan-da. Qiz sevgilisini kutish uchun ayiq turkumini o'ylab topgan ekan. Chunki u sevgilisini juda uzoq kutibdi. Seningcha sevgi shumi? Ayiq turkumi borligiga ishonish. Shumi sevgi? Bilmasam. Men unday qila olmayman. Tilaging ushalsin deb yulduz ham uchira olmayman. Lekin urinib ko'rgan bo'lardim. Hech bo'lmaganda birortasidan yordam so'rardim. Sheyga quloq sol. Sen uydan birorta taqinchoq olmaganmiding? Yo'q. Hech qanaqa taqinchoq olganim yo'q. Keshansiz chaqirgan. Birozdan so'ng ketamiz. Bo'pti, o'chirma, o'chirma ber. Alo? Alo? Gapir Samet. Umid, og'ayni, keshansiz bizni nega chaqiryapti ekan? Nima gap? Biror muammo chiqdimi? Yo'q, nega bizni chaqiradi? Sen emas, aynan bizni. Yo'qlama qilsa kerak-da, ahamiyat berma. Hozir boraman. Ko'rdinglarmi qanday yeb qo'yganini? Bu o'simliklar mana shunaqa pashalar bilan, aniqrog'i proteinlar bilan stressdan qutulishadi. Men esa xayollarim chalkash bo'lgan vaqtlarda giyohli choylar bilan asabiylikni yengaman. Xo'sh, sizlarda nima gaplar? Anchadan beri ovozinglar ham chiqmay ketdi. Nega unday deysiz, tushunmadim og'a. Albatta, umid sizlarni qutqarish bilan darrov xotirjam va yalqov bo'lib qoldinglar, a? Aslida avvalgidek jon kuydirib ishlashimizga hojat ham qolmadi.
Sizler qayerdaligingizni, kim bilanligingizni unutib qo'ydinglar shekilli. Umut qarzlaringizni to'lagani uchun o'zingizlarni ozod bo'lgandek his qilib qoldinglarmi, yaramaslar? Kechansiz og'a, kelishdan avval bir narsani o'ylagandim. O'rtasida kichkina zumrad toshi bor, qimmat tursa kerak. A? O'lim? Sen nima, ahmoqmisan? Nega kaltaga ishdan avval shuni ko'rsatmading? Nimani topsak shunga kun ko'rib yurmiz, og'a? Ha, nimalar bo'lyapti? Hoy, ana bu kungi o'g'irlangan narsalaringni qaytarib joyiga qo'ydinglarmi deb so'raganimda o'sha taqinchoqni nega aytmading? U axir gulimniki edi-ku, haligacha izlab yuribdi. Aytib nima qilaman? Ha, kishansiz ishga yaramaysanlar deb bizni to'pastatishi tayin edi. Men ham tinch qo'yish uchun shartni berib yubordim. Sen rejalarni tuzding, mirqib dam olyapsan. Biz-chi? Kishansizning tarsakalariga yuzimizni tutib turaveramizmi? Qoyilman. Kamiga tomosha ko'rsatishingni qara. Ovozingni o'chirishni yaxshi bilaman. Boy, nima qilyapsizlar? Nimalar bo'lyapti? Tugadi. Hammasi tugadi. Keshan sizga soxta pullarni bermayman. Susam tog'aga aytinglar, pullarni qalbakilashtirmasin. Tamom. Bu nima deyapti? Ha? Nima qilmoqchisan o'zi? Biz Istanbuldagi eng shafqatsiz odamning qarshisiga jimgina turib, kalta kiyiligu, sen nimalar deyapsan, og'ayni? Nega tamom bo'lar ekan? Hoy. Juda xavfli. Ham o'zimiz uchun, ham u qiz uchun. Bas qil. Keshan sizga sizlarni berib qo'ymayman. Bor pulni beraman u, oilamizning mazlumini topaman. Gulumga ham jigarimni beraman. Shu bilan hammasi tamom. Bu ahmoq nimalar deyapti? Yigit jigardan avval qalbini berib qo'yibdi-ku. Bugundan boshlab yolg'on, bosqinchilik, bezorlik yo'q. Bor pulimizni berib bo'lsa ham odam bo'lamiz. Bu ahmoq nima deyapti? Bu bilan nima demoqchi bo'ldi? Unga tegma, bilganini qilsin. Hammasi tugadi. Tentak, nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Nima qilishim kerak? Umut bizni hayotidan o'chirdi. Axir boy bo'lamiz degandik-ku. Ha? Endi qayoqda deysan? Og'ayni, u axir sevib qolibdi, tushunsang-chi? Sevgingizga ham, oilangizga ham tupurdim. U qiz operatsiyadan keyin Umutga qararmikin? Qayrilib ham qaramaydi. Ham oilangizni topsangiz nima bo'ladi? Xo'sh, sizlarga o'g'ri bezorga qaragandek qarashadi. Qanaqa ahmoqsizlar? Bilganlaringni qilaveringlar. Da, bo'le. Ey xudoyim. Endi qanday ketaman? Kiring. Umut? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, kitob o'qib o'tirgandim. Kiraver. Senga bir narsani aytishim kerak. Tik turma, kela qol, o'tir. Gulum. Ha. Biz o'sha kuni uyingizga aslida donorlik e'lonini ko'rib kelmagandik.
bosqinchilik qilayotgandik. Aniqrog'i sizlar kelib qolganingizlarda aslida uyinglarni o'marayotgandik. To'g'ri kelgani uchun, ya'ni sizlardagi vaziyat mos kelganidan keyin qutulish uchun shunday degandik. Sizlarga yolg'on gapirgandik. Gulum. Gulum. Bugungacha shu jasoratim tufayligina yashab kelganidim. Lekin seni qarashlaring mendagi jasorat va jur'atni parchalab yubordi. Seni ko'rmay olgan har nafasim o'pkamga yuk bo'lyapti. Ammo senga qalbimdagilarni tushuntira olmasam, ichimdagilarni dengizlarga to'kkanimdan nima naf? Istanbul boychechagi yilda bir marta ochiladi. Men ham umrimda bir marotaba qalbimni senga ochdim. Meni yomon yigit deb hisoblaysan. Biroq men ichimdagi uyat u aybdorlik hissi bilan yoningga bora olmayman. Shuning uchun nima bo'lgan taqdirda ham sen yonimga kel. Senga hammasini hech bo'lmasa bir marotaba tushuntirishimga imkon ber. Faqatgina bir marta so'zlarimga quloq sol. Keyin esa barchasi sen aytgandek, istaganingdek va niyat qilganingdek bo'ladi. Horma. Salomat bo'l. Samet. Umid shunda qinoqingda. Samet, arazlamasang-chi, do'stim. Axir biz aka-ukalarmiz-ku. Xo'p, yaxshi. Modamiki shuni xohlar ekansan, unda ur. Jonim sendan aziz emas, do'stim. Senga nisbatan nohaqlik qilgan bo'lsam, ur. Do'pposla, hammasi iziga tushsin, og'ayna. Samet. Barakalla. Mana shunday. Shegi, nima qilding, ukajon? Shegi, umrida birinchi bor gol urgan futbolchilarning ustimizga bor kuching bilan sakrashing shart emasdi, do'stim. Samet, yarashdikmi? Yarashdik. Aka-ukalarimizmi? Albatta, aka-ukalarimiz. Unda yaxshi. Ammo qizlarga ko'rsatgan tomoshingni do'stlarda ham qo'llash yo'q.
Umid berib reja tuzib tashlab ketmaysan. Sen menga ishon. Shunday bo'lgan yaxshi do'stim. Ha, aytgancha, Susam tog'iga buyurgan soxta pullarimizni ham yo'qotish kerak. Tag'in keyin boshimiz og'ri yurmasin. Bo'pti, bo'pti, xavotirlanma. Shegi, asbob uskunalaringni tayyorla. Eshik ochamiz. O'g'rilikni tashlamoqchi edik-ku. Ya'ni aynan eshikni ochishing bilan tashlaymiz. Keshansizning makoniga boramiz. Qalay? Ajoyib. Rostdanmi? Ha. Kunlarda bunchalik xotirjam bo'laman deb o'ylamagandim. Shundoq ham xayolimga kelmagan ishlar boshimga tushdi. Xo'sh. Hammasini tushundim, ammo oilangchi? Hech narsani bilmayman. Meni o'g'irlashganmi, yo'qolib qolganmanmi? Nima deb o'ylashni ham bilmayman. Faqat bir narsaga ishonchim komil. Tug'ilganimga. Qaniydi meni azoblarimni xuddi sendek tabassum bilan qabul qila olganimda. Lekin menga buni albatta o'rgatasan. Yaxshi. Kelishdik. Unday bo'lsa, qani ketdik. O'rgataman. Umut. Umut, nima bo'lyapti? Umut, buni sen qilyapsanmi? Umut, yiqilib tushmaymizmi? Tushib ketmaymizmi? Yiqilmaymiz, yiqilmaymiz. Sen tinchlan, o'zingni bos. Seni juda chiroyli joylarga olib boraman, ko'klarga ko'taraman degandim. Endi bu yerdan tushish yo'q.
Gullar bilan bog'liq yaxshi xotiralarim yo'q. Ya'ni gullarni ko'rishim bilan g'alati bo'lib ketaman, bilasan. Lekin endi gulim bor. Hammasi o'zgardi. Kasalxonaga tushganimdan keyin uxlashga ham qo'rqadigan bo'lib qolgandim. Lekin endi bir umidim bor. Hozir tushunmay yoki o'ngimmi bilmayman. Shu onda yulduz uchgani deydi. Aytmagan uchinchi tilaginga juda qiziqyapman. Yulduzlar ovora bo'lishmasin. Uchinchi tilagim ro'yobga chiqdi. Gulum. Gulum. Senga nima bo'ldi, Gulum? Gulum, ahvoling yaxshimi? Shegi. Shegi. Qizaloqim. Qizaloqim, qalaysan? Senga nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. O'zingni qanday his qilyapsan? Yaxshiman, yaxshiman, darrov vahima qilmanglar. Nimaga xushdan ketibdi? Dorilarni ichmabdimi yoki? Biroz ortiqcha hayajon. Bu nima deganingiz? Qayerga bordinglar? Shunchaki sayr qilgandik. Umid, nega unday qilding? Gulumni ahvolini bilasan-ku. Qanaqa mas'uliyatsizsan o'zi? O'zingni kim deb o'ylayapsan? Yaramas. Senga qizimni o'ldirish uchun pul beryapmanmi? Fevzi, unday qilmang. Dada, nima qilyapsizlar o'zi? Sizlar bilan 5 daqiqa gaplashsak bo'ladimi? Umut. Umut. Ular haq, Gulum. Axir ular ota-onang. Seni baxtli qilaman deb xastaligingni unutib qo'yibman. Men umrim davomida hech bunday xursand bo'lmagandim. Hech qachon bunchalik kulmagandim. Hatto yashayotganimni bu darajada his qilmagandim. Xo'sh, Gulum xonim, ota-onangizga vaziyatni tushuntirdim. Sizga ham aytib o'tmoqchiman. Sizni operatsiyaga tayyorlashim kerak. Kerakli tayyorgarlikni boshlab, ertaga operatsiyani o'tkazamiz. Bugun men ham qolaymi? Siz ertaga tongi soat 10 da albatta shu yerda bo'ling. Yoshlaringni art. Umut. Aybga buyurma. Biroz asabiylashdim. Aslida siz aybga buyurmang. Uzr so'rayman. Ruchkangiz bormi?
pulni qolgan qismi. Ertalab ko'rishguncha. Samet, Shegi, bo'la qolinglar, ketamiz. Tashlaymi? Pulni berishdimi? Albatta berishdi, do'stim. Bo'la qolinglar. Keshan sizga pulni berib, shu ishni tezroq bitiraylik. Og'ayni, pulni olibsan, nega buncha shoshyapsan? Shegi, birodar, hozirroq berib qutulaman, operatsiyadan keyin esa yangi hayot boshlayman. Shuning uchun ham hech kim meni to'xtata olmaydi. Yura qolinglar, ketdik. Samet? Salom. Xayrli tong. Xayrli tong. Hamma shu yerda-ku. Juda yaxshi. Soat 10 bo'lib qoldi. Unutmay keldimi? Yo'q, lekin kelib qolsa kerak. Kelishi bilan xonamga kirsin. Chunki tezroq uni ham tayyorlashimiz kerak. Yaxshi. Kelishdik. Mayli, ko'rishguncha. Fevzi, shu yigitga qo'ng'iroq qiling. Tezroq kelsin endi. Kechasiz og'a. Pulni oldingiz. Operatsiyaga ulgurishim kerak. Oilamizning manzilini ayting. Men keta qolay. Xaliyam oila deydi-ya. Qanaqa oila, o'g'lim? Bunday gap yo'q. Unday narsa yo'q deganingiz nima, og'a? Axir aytaman degandingiz-ku. Boshimni qotirma, o'g'lim. Qani? Jo'nanglar. Qara, yo'q ekan. Nima ham derdik? Taqdirimiz shu ekan. Yura qolinglar, ketamiz. Pulni oldingiz. Odamga o'xshab javob berasiz. Biz sizga yosh bo'lamizmi? Quloq sol, o'g'lim. Men sizlarni kuchli yer silkinishidan so'ng xarobalardan topib qutqarganman. O'shanda hali go'dak edinglar. Hozir esa kap-katta bo'ldinglar. Qani, jo'na endi. Siz bizni yillar davomida shunday aldab keldingizmi? Umut. Umut. Ketmasligimiz uchun shunday ovutdingizmi? Hay sen, biz bilan o'yin o'ynayapsanmi? O'yin qilyapsanmi, ablah? Bo'ldi, tinchlan. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlan. Tinchlan, do'stim, bas qil. Kelmadimi? Yo'q, telefonimga ham javob bermayapti. Nima bo'lyapti? Qizim, hech gap yo'q. Nega o'rningdan turding? Ketamiz. Bas qil, ketamiz. Tinchlan, Umut. Ketdik. Menga qaranglar. Sizlarni ota-onangizning yoniga olib boraman degan amakilarga aslo ishonib yurmanglar tag'in. Qo'yib yubor, yaramas. Bu qo'polligingizni qayta takrorlamaslik sharti bilan kechiraman. Endi esa oyoqlaringiz yurib turgan ekan, jimgina bu yerdan jo'nab qolinglar. Ota, bu pullar soxta. Nima? To'xtanglar. Nima bo'ldi, og'a? Bu nima? Bu pullar qalbakchiku. Yo'q, unday emas. Mana isbota. Hozirgina chekni bankdan naqd pul qilib oldim. Tekshiruv uskunasi aldamaydi, beylar. Biz ham aldamaymiz. Bizni ham o'sha uskunadan o'tkazib ko'ringlar. Hech qanday qalbak pul yo'q.
Samet barcha soxta pullarini yo'q qilgandi, to'g'rimi? Gapirsang-chi. Shey, nimalar deyapsan oshna? Aljirashni bas qil. Bu ishning oqibatini bilishimga bir daqiqa yetarli. Shuning uchun yo'l yaqinligida o'zingizlar rostini aytinglar. Og'a. Qandaydir tushunmovchilik bo'ldi. Pul mashinaning yukxonasida. Hoziroq olib kelaman, maylimi? Tezda olib kelaman, og'a. Samet, sen qalbaki pullarni haqiqiysiga almashtirib qo'yganmiding? Axir voz kechgandik-ku. Nega unday qilasan? Pullarni yoqib yuborishing kerak emasmi? Qalbaki pullarni so'sam og'adan olishim bilan yoqib yubormoqchi edim. Adashib ketman. Xudo haqqi, muammo yo'q. Hoziroq borib olib kelaman. Og'a, bu ishning sizga aloqasi yo'q. Pullaringiz mashina yukxonasida. Bu ish boshqa, unisi butunlay boshqa, og'a. Hoziroq olib kelaman, og'a. Ha? Nima uchun? Bizni tamom qilding. Yo'q qilding bizni. Sen qanaqa pastkash odamsan, qanaqa razilsan? Avval o'zingni bil. Qizning ko'nglini olding. Boy oilaga joylashding ham. Bizga nima qoldi? Nima? Hech narsa. Sen doim faqat o'zingni qutqargansan. Men ham qutqarishim kerak emasmidi? O'zimni o'yladim. Tushunishimcha menga tuzoq qo'ygan ekansizlarda, ammo tuzoqqa o'zinglar tushdinglar. Voy umutim, voy. Bolalar. Axir sizlarni men tarbiyaladim. Sizlar esa meni yo'q qilmoqchimisiz? Pul mashinada, hammasi o'sha yerda. Men hoziroq ketishim kerak. Hech qanday tuzoq yo'q. Sog'ayib ketsin. Rahmat. Balki politsiyaga xabar berarmiz. Operatsiyadan qochdi deymizmi? Pulini olmagan-ku o'g'lim, nega qochadi? Oldi. Qanaqasiga oladi? Oldi. Qanaqasiga oladi? Kecha biroz unga jahl qilgandik-ku. Xo'sh. Voz kechadi deb qo'rqib ketdim. Chekni qo'liga tutqazdim. Chekni kechani o'zida naqd pulga aylantirdi. Fevzi, nega bunday o'ylamay ish qildingiz? Gap qizimning hayoti haqida ketyapti. Modomiki pulni beribsiz, nega unda o'zini shu yerda olib qolmadingiz? Qayerdan bilaman dedim. Bir insonni bunchalik pastkashlikka borishini qayerdan bilibman? Hammasini qizim uchun qildim axir. Yaramas xudbin. Bizni ne ahvolga solganingni ko'r. Sen tufayli bu yerda o'lib ketamiz. O'chir, Samet. Endi jim turadigan vaqting keldi. Xudo xayringni bersin, jim bo'l. Kelishamiz. Samet va Shegi bu yerdan ketishadi. Men ham borib Gulumga jigarimdan parcha o'tkazib beraman. Keyin esa nima desangiz shuni qilaman. Chunki bu rejani faqatgina o'zim tuzgan edim. Yigitlarni qo'yib yuboring. Sizlarga nega ishonishim kerak, xo'sh? Menga tuzoq qo'ydinglar. Menga tuzoq qo'yganlar. Jazosini oladi. Shegi! Shegi! Og'a, unday qilmang. Qurboningiz bo'lay. U o'layapti axir. O'layapti. Shegi! Shegi! Madomiki pullarni qutqardikmi? Bir insonni ham saqlab qolaylik-a? Toponchani Sametga ber. Quloq sol, Samet, senga bir taklifim bor. Umut sizlarga nohaqlik qilib, hayotingizni barbod qildi. Uni o'ldirsang, seni bu botqoqlikdan qutqaraman. Seni eng yaqin odamimga aylantiraman. Bo'la qol, otib o'ldir. Shegi. O'ldir, Samet. Shegi men sababli o'ldi. Meni o'ldir, do'stim. Ot, Samet. Shunda ham tirik murdaga aylandim. Yuragim ham urmasin, do'stim. Tepkini bos. O'ldirsang-chi, Samet. Ot uni.
Bola qol Samet. Bu sen uchun imtihon bo'ladi. Yoki oxirgi imkoniyating. O'ldir! Sen sababli men o'zimni inson deb hisoblay olmayman. Na g'ururim va na shafqatim qoldi. Sendan hozir bularning hammasini qaytarib olaman. Bir dona o'q bilan. Daf bo'l bu yerdan. Shigi. Qizning yoniga bor do'stim. Bora qol. Shigi o'ldi. O'ldi. Shigi. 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 Umut. Ulgurdum. Ulgurdum. Kim bunu kıldı? Ulgurdum. Umut. Kim kıldı bunu? Kim bunu kıldı? Nasıl yakışı gülüm? Umut Bey, iltimas oturayım. Sekir ol. Ehtiyat bul. Sekin. Doktor. Hazır ak cigarımını alıp gülüm gibi vereyim. İltimas gapirmay. Chap oyog'i sinibdi. Hoziroq chorasini ko'rish kerak. Umut, kim seni bu ahvolga soldi? Bu ahvolingizda sizni operatsiya qilish mumkin emas. Mumkin emas deganingiz nima? Operatsiya qilasiz, u yashash kerak. Lekin siz o'lib qolasiz. Singan joylaringiz ko'p. Ichki qon ketish xavfi bor. Galip, telefoningni kamerasini yoq. Xo'p. Yoqdim. Men Umut Kaplan. Salomatligim haqida barcha ma'lumotlarga egaman. Doktor operatsiyaga kirsang o'lishing mumkin dedi. Men roziman. Imzo Umut Kaplan. O'chir. Umut, bu operatsiya bo'lmaydi. Bu ahvolingda bo'lmaydi, iltimos. Bo'ladi, gulum. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen yashaysan, doktor. Qog'oz yo'qmi? Yozma tasdiqlashim ham mumkin. Hujjatlar xonamda bir ko'zdan kechirib imzolatinglar. Donorning ahvolini nazoratdan o'tkazib, operatsiyaga tayyorlang. Seni qattiq sevaman, gulum. Men ham seni qattiq sevaman, Umut. Lekin yo'q, men istamayman. Bunday bo'lishi mumkin emas, men xohlamayman. Senga biror gap bo'lsa, yashashimdan nima foyda? Aslida seni qayta ko'ra olmasam, ana o'shanda o'lgan bo'laman. Unday qilma, o'tinaman. Meni sevsang, qarshilik qilma, yolvoraman. Men uchun sensiz bir kunim ham qizig'i yo'q. Men qanday bo'lmasin tirik qolaman. Yana shu yerda bo'laman, so'z beraman. İltimos qilaman, qarshilik qilma. Yolvoraman. O'xshamasa-chi, Umut. Ikkimiz ham o'lgan bo'lamiz.
Otur. Seni qattiq sevaman Umut. Men ham seni qattiq sevaman gulum. Qattiq sevaman. Opam ko'zini ochdi. Yo Allohim, o'zingga ming shukr. Azizam, tuzukmisan? Operatsiya tugadimi? Tugadi, qizaloqim, tugadi. Bir haftadan beri uxlayapsan. Umut. Umut qayerda? O'rningdan turma. Qizim, gulum. Sekinroq, qizim. Gulum. Umut chiqdim. Umut qayerda? Umut. Umut. Sog'ayib ketadimi? Qaltisligini bilardi. Biroz ochiqroq gapiring. O'ziga kelishiga umid bormi deb so'rayapman. Ahvoli juda og'ir edi. Shu vaqtgacha o'lmaganini o'zi yo'q. Nima desam ekan? Gapni cho'zmang, nima demoqchisiz o'zi? Yashashga bardoshi yetmasa kerak deb o'ylagandim. Yo'q. Yo'q. Yo'q, gulam. Gulam. Bas qil qizim, ko'zingni och. Ko'zingni och, Umut. Eshikni ochinglar. Ochinglar eshikni, Umut. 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 Quloq sol, senga bir hikoya aytib beraman. Bir yigit bir qizni yashashi uchun unga avval ko'ngil beribdi. Uni sevibdi.
onu yana bir bor hayotga qaytaribdi. Ko'zlariga nur, ruhiga davo bo'libdi. Buni ustiga yigit qonga belanib o'lim bilan olishsa-da Azroilning ortidan ergashmay qizga ikkinchi hayot bag'ishlash uchun kelibdi. Umut, bilasanmi, qiz tirik qolibdi. Qiz tirik qolibdi. Lekin shu yetarlimi? Yetarlimi, Umut? Sevgi shunaqa bo'ladimi, Umut? Shumi sevgi? Umut, javob bersang-chi, shumi sevgi? Umut! Gulum! Gulum! Umut, sevgi shunaqa bo'ladimi? Umut! Umut, shumi sevgi? Javob bersang-chi? Biror nima desang-chi, Umut? Umut! Umut, gapir! Biror nima de, Umut! Umut! Gulum! Unday qilma, qizaloq. Tura qol. Qizaloq. Javob ber, menga sevgi shunaqa bo'ladimi? Javob ber. Umut! Umut, javob ber. Shumi sevgi, yolvoraman, javob ber. Umut! Umut, biror nima de. Javob ber, iltimos. Shumi sevgi, javob ber. Umut. Umut. Shu gulam. Shu haqiqiy sevgi. Umut. Oyi. U gapirdi. O'tir ekan. Umut. Ha ha ha.